Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, barchani xayrli kun. Xo'p, bizda Damas o'shtaluvchi yangilik barimizdan kelgan бюджетный varianti ko'rib, baho berib, o'z fikringlarni kommentariyada qoldirasizlar. Damaschi do'stinglarga jo'natib qo'ysan ham manfaatli bo'ladi. Xo'p, mana обычный o'sha oldin chiqqan, oldin sotgan Damas beramiz. O'sha telefon qo'yadigan joyda ikkitalik, cho'ntagi chuqur. O'sha hamma taniydigan Damas bor. Xo'p, mana ularimiz Malibu bor, o'sha беспроводной зарядка richaglari bor. Bunimiz narxi 650 mingligi. И buni undan keyin chiqqan aka printligi, bundan bir richaglar bo'ladi, беспроводной зарядка, qayiqlar aka printli bo'ladi. 700 ming so'mlik partiyasi. Mana o'zi yangi partiyaga keldi. Беспроводной зарядка o'rniga cho'ntakcha qo'yib qo'ygan, ikkita stakancha unda. Richaglarni o'ziniki qolaverdi. Boshqa xohlasangiz yonadigan richaglardan qo'yib olsan bo'ladi. Ustilari figuralar bir xil chiqqan. Cho'ntaklari ham normal, ancha muncha narsa sig'adi. Беспределька o'rnida o'sha yo'llarda o'zini tayyor qilib turgan yo'llari bor. Figuralar ham birga bir chiqqan. Kim shunaqa barlik kerak bo'lsa, bunimizni narxini 360 ming so'mdan qilib beramiz. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin.